assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari kartoshkadagi oddiy shifo garchi bu sabzavotning asl vatani o'zbekiston hisoblanmasa-da, qariyb 1 asrdan buyon taomnomamizda asosiy o'rinni egallaydi ba'zida uyda palov qilish uchun sabzi topilmasligi mumkin ammo yarim qozongina sho'rva yoki mastava tayyorlash uchun uch üç, to'rt dona kartoshkani topilishi tayin agar bilsangiz bu kamsuqum sabzavotning shifobaxsh tomonlari bisyor aslida shamollaganda ichki kasalliklarda kuyganda ayollar kasalliklarida terini parvarishlashda unga yetadigani yo'q deylik shamollaganda reklama qilinayotgan dorilarni olishga urinib cho'ntagingizni yengillashtirishdan nima foyda undan ko'ra uyda doim topiladigan hoziru nozir bo'lgan kartoshkadan foydalansangiz ham ayni muddao bo'ladi negaki kartoshka tarkibidagi darmon sizni bir zumda oyoqqa turg'azib har qanday dori vositalarini o'rnini bemalol bosa olishi mumkin kanalimizga obuna bo'ling layk like bosing va kommentariya qoldiring